Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan videolarni hajmini kamaytirishni o'rganamiz, ya'ni telefon orqali. Avvalgi darsda ko'rsatgandim, kompyuter orqali qanday kamaytirishni ko'rsatgandim. Bu safar telefon orqali ham iloji bor ekan. Endi kompyuterdek bo'lmasa ham, lekin nisbatan ancha yaxshi ekan bu ham. Mana video kompressor programmasi mana shu ishni bajaradi. Buni kiramiz. Mana birinchi rekord master yozilgan 216 megabaytli videoni ustiga bosamiz. Mana. Endi mana skajiti video tugmasini bosdik. Endi visok kachestva qilamiz. Endi niski kachestva bo'lsa mana bunisi izgotovleniye na zakaz. Bularga tegmaymiz. Mana visok kachestva. Kachestvasi kerak bizga. Sifati yaxshi bo'lish kerak YouTube ga qo'yish uchun. Endi shuni ko'ramiz. Mana 66% gacha kamaytirish mumkin. 480 ga 854. Ko'rsatilgan 97 megabayt qilar ekan. 200 megabaytdan oshiq videoni hajmini yetadi bizga. Mana shu undan pastini skachet qilsak, balki sifat kamayib ketishi mumkin. Mana shu narsani qo'yamiz, bosamiz ustiga. Mana boshlandi. Дикая природа вокруг нас живет, растет, Haqiqiy sifat qanaqa edi? Keyin tayyor bo'lgandan keyin buni ham ko'ramiz. Mana. Ovozini o'chirib turamiz. Assalomu alaykum do'stlar. Mana ko'rishinglar mumkin sifatini. Ko'ryapsizlar. Endi mana qaytib chiqamiz undan. O'yinagi dasturga kiramiz. Mana video kompressorga. Mana bo'lay deb qoldi. Mana bo'ldi. Mana hozir ko'rasizlar, mana pastidagi 216 megabayt skajiti hidrolik yozilgani 95 megabayt ekan bitta video. Birinchi pastdagini ko'ramiz. Boya ko'rdingiz. Endi mana o'sha qisqartirilganini ko'ramiz. Mana. Assalomu alaykum do'stlar. Xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan montajni programma telefonlar uchun KineMaster. Mana hozir ko'ramiz, mana o'tkazib. Sifati salgina kamaygan. Lekin unchalik emas. Joyi 50%dan ko'proq joyi kamaydi. Sifatiga ozgina ta'sir qilgan. Deyarlimda sezilmaydigan. Shu sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan videolarim shundan iborat edi.
Video yoqqan bo'lsa xursandman. Yaxshilikda ko'rishaylik. Omon bo'ling.